Sharqiy Turkiston Cumhuriyet Günü'nü hatırlaş, her bir Sharqiy Turkistonlikning vijdoni ve milli burcu. Abduri Abdurrahim G'ani Uyg'ur. Milli bayramlarını hatırlamaydigan millet, tarix eni yo'qolgan millet. Hatırlıgudek milli bayramları, milli kahramanları turup hatırlamagan millet, nadan millet. Bundaq millet tarix sahnesinden süpürüp taşlanıdı. Hatiremden. 2018 yılı 6. ayının 23. günden başlap Amsterdam Dam meydanında başlanğan yalğız kişilik namayişimning eng yarqin, eng jalbkar nuqtasi şundaqla dünyanın her qaysi dövletlerden kelgen sayahatchilarni hayran qoldirgani Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarning ona vatani Sharqiy Turkistonda ep berayotgan qirg'inchilikli bo'lib qolmasdan, balki Uyg'urlar vatanining Xitoy hokimiyati tarafidan mustamlika zaminga aylanib qelishi edi. Dunyoning eng notanish joyidan kelgan sayohatchimi Tibetning Xitoy davlati tarafidan besib olingan bir mustamlika zamin ekanligini yaxshi biladi ekan. Ammo Tibetning qo'shnisi taqdirdishi bo'lgan Sharqiy Turkistonni, hatto bu zaminning egisi bo'lgan Uyg'ur degan bir millatning nomini anglab boqmaganlarmi haqiqatan ko'p ekan. Shunga men tinish shakllik namoyish jarayonida eng avval ularga bu zaminning xaritasini ko'rsatib keldim. Men ularga Uyg'urlarning ona yurti Sharqiy Turkistonning Xitoy tajovuzchilari tarafidan besib olinib, Xinjiang degan mustamlika nomiga o'zgartirilganligini tushundirganda, ular hayron qoladi. Buningga ulapla Uyg'ur tarixi degan plakatimdagi Uyg'urlarning qisqacha tarixi, ya'ni Hun imperiyasidan tortib eng oxirgi 2 qitimliq Sharqiy Turkiston Cumhuriyetigacha bo'lgan tarixlarni ko'rsatganimda og'zini ichib qoladi. Ba'zilari Uyg'urlarning tarixini biladiganligini, bu millatning qadimdan tortib jangovar ham madaniyatli xalq ekanligini deganda qalbim hayajonlanib ketadi. Bundaq ishlar Amsterdamdagi namoyish jarayonida nurg'un qitim yuz berdi. Bir kuni Germaniyadan kelgan bir sayohatchi Uyg'ur tarixi bilan yan-yan qo'yilgan Uyg'ur qirg'inchiligiga oid plakatlarimdagi barliq suratlarni ko'rib bo'lib, yenimga kelib, "Yigit, beshingdagi do'ppangni yiroqdan ko'ribla Uyg'ur ekanligingni bildim. Sening vataningga 15 yil burun sayohatga berib, Urumchi, Turpan, G'ulja, Qashqar, Oqsuv qatorliq shaharlarni sayohat qilgach, Uyg'ur madaniyati bilan xil atrofliq tanishgan edim. Uyg'urlar chet eldan kelgan sayohatchilarni bakmi hurmatlaydi ekan, ham bak qizg'in muomala qiladi ekan. Uyg'urlardek mehmondo'st millatni dunyoning hech qanday bir yerida ko'rib boqmadim. Üstü ochiq tabiiy mo'jizatisini olgan qadimiy shahar Qashqardagi ta'sirotimni til bilan tasvirlab bera olmayman. Yipak yo'li madaniyatini yaratib, dunyoga madaniyat tarqatgan qadimiy tarixga ega bu millatning bugungi kunda Xitoyning bir balvoq bir yo'l siyosatining qurboni bo'lib, Xitoy hukumatining qirg'inchiligiga uchrayotganligini sening tashviqotlaringdan tafsiliy ko'rish jarayonida Uyg'urning qisqacha tarixi ko'z oldimda qaytadan namoyon bo'ldi deganda ko'zlarimdan ixtiyorsiz yosh chiqib ketdi. U yana shu topdagi hissiyotingni tushunaman. Ko'nglingni hargiz yerim qilma. Bir millatning jangovarlik bilan yaratgan tarixi xotirlanadi. Qon va ko'z yeshig'i to'lgan tarixi keyingilarga ibrat bo'ladi. Men Uyg'urlarning tarixini ularning shonliq ish izlari bilan eslayman. Ham ochiq qismatinglarga yesdoshlik qilaman. Urxun Uyg'ur xonligi Mo'ng'ul dalosini markaz qilib, O'rta va Shimoliy Osiyodagi keng zaminlarda hukm surib, shonliq madaniyat izlarini qoldirdi. Mong'oliya va uning atrofidagi joylardan tepilgan mangu toshlar buning isbotidir. Tang davlati poytaxtimi qo'ldan ketib, munqarz bo'lishga ozliq qolganda, Uyg'ur Urxun davlatidan yordam qilib qutqizib olishni o'tindi. Uyg'urlar davlatining haqqoni boyunchur qolgan fursatdan foydalanib, Tang davlatining zaminlarini besib olmasdan, balki 5000 kishilik sarxil qo'shin bilan yordamga avatdi.
Yardımga bargan Uyg'ur qo'shinlari qisqagina vaqt ichida isyonchilarni talto'kis mag'lub qilib, Tang davlatini munqarzlikdan saqlab qoldi. Uyg'urlar shu chog'da Tang sulolасini besib olib, Xitoylarni qul qismi bo'ladi, ammo undaq qilmadi. Bu Uyg'urlarning naqadar insonparvar ekanligini bildiradi. 1949-yili Xitoy kommunist hokimiyati qurilib, Sharqiy Turkistonga kirganda Uyg'urlarning sotsialistik davlat qurishiga yordam qilamiz, 5 yilda chiqib ketamiz deb sizlarni oldi. Orqadan uzun muddat mustamlik qildi. Mana hozir irqiy qirg'inchilik ep beryapti. Xitoyning bu razilligi dunyoda kuchli qarshilik qo'zg'ishi kerak. Sen bu tashviqotingda Uyg'urning tarixiy va kimligi bilan bugungi qirg'inchiligini yaxshi birlashtirib, sayohatchilarga muhim uchur beribsan. Men haqqoniy da'voyinglarni qo'llayman. Mustamlikadan tezroq qutulib, mustaqil davlatinglarni qurib chiqishinglarni tilayman. Xitoy kommunist hokimiyati Sovet ittifoqi hokimiyatiga o'xshash g'ulab tushadigan kunlar oz qoldi. Mustaqil bo'lish fursatinglar hamon keladi. Umidlik bo'linglar deb oq raqtga Xitoy ishg'oliyatidagi Sharqiy Turkistonga mustaqillik deb yozib berdi va men bilan xotira suratga tushib xo'shlashdi. Men yolg'iz kishilik namoyish jarayonida dunyoning har qaysi davlatlaridan kelgan Uyg'ur davosining haqliq davo ekanligini biladigan sayohatchilar bilan bundoq suhbatlarda ko'p bo'ldim. Ularning da'vatqini sizlarning beshinglarga kelgan zulm Xitoyning kishilik huquqining nacharligidan emas, balki sizlarning davlatinglarning Xitoylarning mustamlikaga tushib qolganligidan bo'lgan. Chunki Xitoy boshqa har qanday mustamlikachidan bakrak razil, oshko'z va qabih. Ular sizlarni mangu bosh ko'tarolmas qilib etishini, oxirida yo'q qilib etishini maqsad qiladi. Sizlar erkin davlatda yashayotgandan bu yerda bo'lsa-mu erkin bo'linglar, kuchlik bo'linglar, mustaqillik orzusini e'tiqodga aylantiringlar. Farzandinglarda milliy ruhni yetildirishga sal qaramanglar deydiganlarmi ko'p bo'ldi. Biz qanday qilib milliy ruhni uyg'ota olamiz? Qanday qilganda davlatchilik ideyamizni turg'iza olamiz? Men bu haqda ko'p o'ylandim. Biz musulmon xalq bo'lish sifatimiz bilan ummatning bir qismi. Ammo bugungi musulmonlarda ummatchilik yo'qoldi. Xitoylar buni yaxshi bilgachga, musulmonlar dunyosining oldida bizga bemalol qo'l soladi. Xitoy millatining necha ming yillik zehniyatiga singib ketgan tiliyatning diliyat degan mafkurasi bo'lg'achqa, boshqa millatlarni azaldan dushman ko'radigan Xitoy bugun aziz millatni qirg'in qilyapti. Endi bizning mavjud bo'lib turish qimmatimiz va asosimiz nima? Milliy ong va milliy davlat. Allah bizni Uyg'ur qilib yaratdi va Sharqiy Turkistonni bizga zamin qilib berdi. Her milletning xosligi Allah'ның bir oyetidir. Buni qo'g'dash imonning talabidir. Uyg'urlarning zimini ve bu ziminning egilik huquqi Uyg'urga mansub. Bu ong bizning yetakchi ideyamizdir. Mustaqillikni o'z ruhimizda, ideyamizda, tafakkurimizda, faoliyatimizda amalga oshirishimiz lozim. Bunun üçün qo'limizdan nima kelsa shuni qilishimiz, oldi bilan buni dunyoga keng tashviq qilishimiz kerak. Buning nurg'un usullari va yo'llari bor. Buning ichida eng muhim bo'lgani har yili Sharqiy Turkiston Cumhuriyet kunini xotirlashdir. Sharqiy Turkiston xalqi 1933-yili 11-oyning 12-kuni Qashqarda ve 1944-yili 11-oyning 13-kuni G'oljida Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti qurdi. Minglagan shehidlarimizning istiqonlari badaliga qurilgan bu muqaddas ikki cumhuriyetimiz yillardan buyon xalqimiz tarafidan bir angushtar sifatida qadrlanib kelmoqda. Ve chet ellarda her yili 11-oyning 13-kuni Cumhuriyet kunimiz xotirlanib kelmoqda. Biz bu günni xatirlash orqali Uyg'ur millatining hurligini orzu qiladigan,
o'z-o'zini boshqarish iqtidoriga va yuksak demokratik ong'a ega millat ekanligini namoyon qilamiz. Shundaqla Sharqiy Turkiston xalqining milliy erkinlik irodasini dunyoga jakalaymiz. Bu ikki cumhuriyetimiz, vatanimiz Sharqiy Turkistonning milliy mustaqillik simvoli, shundaqla bu ikki cumhuriyetimiz qoldirib ketgan qimmatlik tajriba savoqlar va jangovar milliy ruhi hozir biz davom qildirib kelayotgan Sharqiy Turkiston mustaqilligining qiblanomasi va xalqimizning ruhi o'ziqidir. Bu ikki cumhuriyetimizni her zaman yad etib turish va uning ruhiga varislik qilish hammamizning milliy va vijdoniy burchimizdir. Bultur Amsterdam dam maydonida Sharqiy Turkiston Cumhuriyet kunini xotirlash faoliyati o'rinlashtirdim. Faoliyatga 200 atrofida Uyg'ur qatnashdi. Hayvatlik yangrıgan Sharqiy Turkiston davlat marshidan keyin bu faoliyatning ahamiyatini 3 xil tilda anlatib, naq maydon tarqatdim. Bu qitimli xotirlash faoliyatiga Xitoyning Uyg'urlarga qilayotgan qirg'inchiligi aks ettirilgan 10 xil temadagi plakat bilan 2 qitimli Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti va Uyg'ur tarixi haqidagi plakatlarni tizdim. Bularning ichidagi kishilarning eng diqqatini tortqani bugungi Cumhuriyet kuni faoliyatiga oid 2 qitimliq Cumhuriyetimizning qisqacha tarixiy rasmlari bilan Uyg'ur tarixi haqidagi plakat bo'ldi. Bu faoliyatni tor dunyosida ko'rgan dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlarga hissashlik qilguvchi to'rdoshlardanmi nurg'unlagan tabrik uchurlarini topshirib oldim. Ularning hammasining degudek Uyg'urlarning Xitoy mustamlikasidan qutulib, o'z davlatini qurib chiqishi uchun yaxshi tilaklarini o'qiganda qalbim hayajonlandi. Bizga bu shonliq tarixni yaratgan ajdodlarimizdan faxrlandim. Ularning ruhiga duo qildim. Bu qitimliq faoliyatning amaliy ahamiyatini his qilgandan keyin har yili Amsterdam dam maydonida Sharqiy Turkiston Cumhuriyet kunini tabriklash faoliyati o'rinlashtirib, ajdodlarimizning ruhiga varislik qilishni, ular yondirgan chiroqni mangu o'chirib qo'ymaslik uchun buni o'zimga bir mas'uliyat va majburiyat qilib davomlashtirishni qaror qildim. Bu yilmi Allah xolisa bu faoliyatni nihoyatda katta o'tkazishni uzunning yaqin niyat qilib kelayotgan bo'lsam-mu, ammo Xitoy virusi dunyo xarakterli qayta qo'zg'alib, insonlarni bir qo'rqinish ichiga band qilib qo'ydi. Shundoq bo'lsa-mu, Gollandiya davlatining Xitoy virusiga qarta tadbirlarga rioya qilgan asosda 20 kishilik faoliyat qilishga ijozat qildi. Bu imkoniyatdan foydalanib, bu yilmi yana Sharqiy Turkiston Cumhuriyet kunini Amsterdam dam maydonida xotirlash faoliyati olib bormoqchiman. Davlatni vatanimizda qurishdan burun uni qalbimizda qurayli. Harakatimizda reallikka aylantirayli. Her yili keladigan Sharqiy Turkiston Cumhuriyet kunini har xil shaklda xotirlayli. Keling, davlat bayramimizni birlikda dunyoning hamma yerida turli shaklda tabriklayli. Dunyoga Uyg'urning mustaqillik irodasini bildirayli. Faoliyat vaqti 2020-yili 11-oyning 14-kuni shanba soat 1da. O'rni Amsterdam dam maydoni. Odam soni 20. Kelishga oldirang.